Eri bilan urushib, diqqat bo'lib, rashk qilib, asabiylashib, kasal bo'lib yurgan ayollar diqqatiga. Mana ko'ringlar. Hech kim bu yerda eri bilan yotgan yo'q. Qabriston. Hamma bir o'zi yotibdi. Hech kim er xotin yotgani yo'q. Hamma bir o'zi yotadi. Bir kun kelib olamdan o'tganingizda, bir kun kelib olamdan o'tsangiz, eringizga aytsa, shu ayol sizni juda ham yaxshi ko'rardi. Siz uchun jonini berishga ham tayyor edi. Sizni rosa rashk qilardi. Keling, bir kun birga yotib bering ayolingiz bilan desa, eringiz bir kun emas, bir soat ham birga yotib bera olmaydi. Bir o'zingiz yotasiz. Yoki birorta ayolga eri o'lsa, shu eringiz sizni deb yelib yugurib sizlarni boqaman deb mehnat qilgan edi. Sizni yaxshi ko'rardi. Bir kecha birga yotib bering eringiz bilan desa, birorta ayol bir daqiqa ham yotib bera olmaydi. Hamma bir o'zi keladi. Bir kun kelib ajraysiz. Hamma bu yerda bir o'zi yotadi. Hech kim mana er xotin birga yotgani yo'q. Hamma alohida alohida yotibdi. Shuning uchun diqqat bo'lib siqilib, urush janjal qilishga arzimaydi. Arzimaydi. Hech kimga bermayman, hech kimga bermayman deb urush janjal qilib yuramidingiz? Bir kun kelib berib qo'yasiz. Bir kun kelib tashlab ketasiz. Ana shuning uchun ha deb diqqat bo'lib siqilib urush janjal qilavermasdan o'zingizni o'ylang. O'zingiz uchun yashang. Chunki bu yerga bir o'zingiz kelib yotasiz.